Aynı dakikalarda Akhbarat ve Ommavi Kommunikasyalar Agentligi de Respublika bo'ylab 15 noyabrdan 15 dekabrga kadar yong'in xavfsizligi oyligini o'tkazish masalalariga bag'ishlangan brifing boshlanish arafasida hozir uni jonli efir orqali e'tiboringizga havola etamiz. Assalomu alaykum. Ma'lumki qish fasli isitish muammosi bilan bog'liq fojialarning tez-tez sodir bo'lishi sababli yilning tashvishli mavsumi hisoblanadi. Bu davrda yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etilmasligi oqibatida yong'inlar bilan bog'liq baxtsiz hodisalarning ro'y berishi ko'payadi. Shu bois yong'in xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan tadbirlarni yanada kuchaytirish maqsadida hukumat komissiyasining tegishli bayoni bilan 15 noyabrdan 15 dekabrgacha respublika hududida yong'in xavfsizligi oyligini o'tkazish belgilandi. Yong'in xavfsizligi oyligi davrida barcha turkumdagi obyektlarda, ayniqsa ko'p kvartirali uylar va yakka tartibdagi uy-joylar, bozorlar va yirik savdo majmualari va aholi ko'p to'planadigan boshqa obyektlarda keng qamrovli profilaktik oyoqlantiruv tadbirlari amalga oshiriladi. Mahallalarda xonadonbay tartibida o'tkazilayotgan profilaktik tadbirlarda aholi o'rtasida yong'inlar, is gazidan zaharlanish yoki havo gaz aralashmasining chaqnashi bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tushuntirish va targ'ibot ishlari yanada kuchaytiriladi. Alohida e'tibor tun uchun faoliyat yuritadigan muassasalar, shu jumladan mehribonlik uylari, muruvvat va saxovat uylariga qaratilib, muntazam ravishda ko'riklar o'tkaziladi. Fursatdan foydalanib fuqarolarimizdan xonadoningizdagi elektr, gaz va issiqlik ta'minoti qurilmalarini doimiy nazorat qilib borishingizni va ulardan foydalanishda yong'in xavfsizligi talablariga qat'iy rioya etishingizni, korxona va tashkilot rahbarlaridan davlat yong'in nazorati organlarining tavsiyanoma yoki yozma ko'rsatmalaridagi yong'inga qarshi tadbirlarni o'z vaqtida bajarishingizni iltimos qilib qolamiz. Hurmatli hamyurtlar va yurtimiz mehmonlari, yong'in xavfsizligi qoidalariga muntazam rioya qilishingizni va yong'in xavfsizligi oyligida faol ishtirok etishingizni so'rab qolamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.